Assalomu alaykum. Qulupnay ishqibozlari. Mana bizda итальянский Черный принц degan navlari bor. Buni boshqa ko'chatlardan afzalligi shundaki, Корейский XS har yili ko'chatni alishtirasiz. Турецкий XS har 2 yilda alishtirasiz. Lekin bu итальянский ni 12 yilda bir marta alishtirasiz. Afzalligi uzoqroq muddat yashaydi. Keyin mevasiga kelsak, Корейский da 1 yilda 2 marta hosil olasiz, Турецкий da 1 yilda 1 marta 6 oy hosil olasiz. Lekin итальянский Черный принц da qishin yozin to'xtovsiz hosil beradi. Bitta hosilga kirgandan keyin 12 yil to'xtatmasdan hosil olsa bo'ladi. Faqatgina mineral o'g'itlarni, go'nglarni chiroyli qilib solib tursangiz bo'ldi. Asosan bunga go'ng sarf bo'ladi xolos. Yana afzalliklari qishda, kuzda, bahorda har faslda ham hosil beraveradi, yozda ham. Qishda парник bo'lsa парник, bo'lmasam ochiq hovlida ham shunday ustiga salafan solib qo'yib, ozroq bo'lsa ham hosil olsa bo'ladi. Buni sovuq urib ketmaydi. Mabodo парник ingiz bo'lsa-yu, парник ka ekkan bo'lsangiz-ku, Xudo ko'rsatmasin, shunday qilib, salafanni ko'tarib yubordi deylik, qor tushib qoldi. Shu holatda корейский, турецкий lar o'ladi, lekin bu итальянский o'lmaydi. Faqatgina tanadagi meva o'ladi xolos. Keyingi haftadan yopganingizdan keyin yana mevaga kirib ketaveradi. Shirasiga kelsak, 10 kilo qulupnayni варенье qiladigan bo'lsangiz, простой qulupnaydan 10 kilo qulupnayga 10 kilo shakar ketadi. Корейский ga 10 kilosiga 8 kilo shakar ketadi. Турецкий lar 10 kilosiga 6-7 kilo shakar ketadi. Lekin bu итальянский ga 10 kilo qulupnayni варенье qiladigan bo'lsangiz, 3 kilo rosa borsa shakar ketadi xolos. Sababi shirasi o'tkir. Rangi бордовый bo'ladi, hidi o'tkir bo'ladi, nihoyatda o'tkir bo'ladi, hidi tomoqda oladigan darajada. Undan tashqari narxi ham teng baravar turadi. Hozirgi kunda mana hozir dekabr oyidamiz. Dekabr oyida корейский larda 250 ming o'rtacha sotilyapti, lekin bu итальянский da 500 ming sotyapmiz. Bu faqatgina bahorda простой qulupnay pishgan paytda 20 ming so'mga tushib turadi xolos narxi. Qolgan paytda yana ko'tarilib ketadi. Narxi qimmat. Sababi sifati kuchliligiga, mevasini shirasi o'tkirligiga, rangi, hidi o'tkirligiga shunaqangi. Endi корейский larni простой lar yulasiz, yugurtirib olib sotasiz. Buni yoz kunda bemalol ochiq hovlida холодильник siz saqlasangiz bo'ladi. Qish kunda 3 kun, 4 kunlab saqlasangiz bo'laveradi. Холодильник bo'lsa undan uzoqroq saqlasangiz ham bo'ladi. Xo'p, yana afzalliklarga kelsak, ko'chatlarni biz o'zimiz doimiy ravishda sizlarni bilan bog'lanib, sizlar bizga aloqaga chiqsalaring, doimiy ravishda sizlarga agrotexnikasini o'zimiz o'rgatib, sizlarga mevalatish hamma yo'g'ini o'rgatamiz. Endi mevalatishga kelsak, o'zi asli 20 kunda gullaydi, ekkaningizdan keyin 1 oy 28 kunda pishib, 2,5 oyda tayyor bo'ladi sotuvga. Lekin har bir klientga 2 oydan 4 oygacha oralig'ida deyiladi. Sababi kimdadir tajriba bor, kimdadir yo'q. Har bir tajribani boshqa birov bilan emas, biz bilan ishlaysizlar, biz o'zimiz o'rgatamiz. Har bir narsani o'zimiz o'rgatamiz. Mevalatishni ham, boshqasini ham. Keyin sizlarga buni eng ko'pchilik qo'rqadi qulupnaydan eng ko'p o't bosadigan narsaligi uchun. Eng ko'p o't bosadigan, o'ziga o't chaqiradigan ekinligi uchun qulupnay ekkani qo'rqadi. Biz shunday yo'llarni o'rgatamizki, sizlarga shu narsani o'tamaydigan yo'nalishni o'rgatamiz. Misol uchun mana hozir bitta ma'lumot bersam, yoz kunda somon septiraman tagiga. Nimaga? Nima maqsadda? Somon корейский da tagiga salafan qo'yishadi. Salafan o'zlari nazlida, ular nazlida корейский da mevasini saqlaydi. Haqiqatdan mevasini saqlaydi ammo chirib ketmaydi. Bo'lmasa turpoqqa tegish bilan chirib ketadi. Keyin o't chiqarmaydi. Endi man ko'chatimni shunday oddiy yerga ekib qo'ysam ham, mevasi turpoq ichida qolib ketsa ham chirimaydi. Lekin o't chiqaradi. Endi o't chiqarmaslik uchun men nima qilaman? Somon septiraman tagiga. Somonni qalin qilib septirib qo'ysam, bu holatda mevani tiniq saqlaydi, o'tni 95% ga kesadi va juda ko'p namgarchilikni ushlab beradi. Yoz kunida namlik kerak bo'ladi qulupnayga. Namlikni ushlab beradi. Qish kunda опилка septiraman. Qishda ko'chatimizga fosfor yetishmay qoladi. Fosforni опилка ta'minlab beradi. Undan tashqari namlikni yo'qotib beradi. Shunday qilib har bir nimani o'zimiz o'rgatamiz doimiy ravishda. Biz bilan birgalikda ishlashlarini tavsiya qilamiz. O'zimiz ko'chatni oborib beramiz. Yo'l kiralari ichida bo'ladi. Undan tashqari 3 xil ximiyaviy dori beriladi bepul. U dorilar ham qimmat bo'ladi. Biz o'zimiz ta'minlaymiz o'shani. Yo'l kirasi 5% dan 20% gacha ko'chat qo'shib, kerak bo'lsa, agar договор imiz o'xshasa, ekib berish xizmatlarimiz ham bor. Ekib berish ham, misol uchun, siz kimgadir ishchiga ektirasiz, lekin u ishchi, misol uchun, qishki kunda zo'rg'a 200 ta ekadi bir kunda, yoz kunda zo'rg'adan 500 ta ekaladi. Bizni ishchilarimiz endi professional ishchilar, qishki kunda 1000 tagacha, yoz kunda 3000 tagacha ekib yuboradi bittasi. O'zimiz chiroyli qilib ekib berish xizmatlarimiz ham bor. O'zbekiston bo'ylab доставка miz bepul, chet davlatlarga ham kerak bo'lsa chiqaryapmiz, faqat u chegaradan u yog'iga yo'l kiraga to'lamaymiz. Chegaragacha olib borib berish bizni zimmamizda. Istagan paytingiz заказ qilishingiz mumkin. Endi o'zi asli qulupnayni 10-avgustdan 10-sentyabrgacha eksa bo'ladi xolos. Ko'pchilik yo'q, endi ekib bo'lmaydi, muddat o'tdi deyishadi. Yo'q, xato. Buni bir biz ma'lum dorisini topib olganmiz. Shu dori orqali stressga tushirmagan holatda, bizda o'zimizda turgan holatda 3 xil dorini berib, keyin sizga ko'chatni berganimizdan keyin qo'lingizga 3 xil dorini bepulga beramiz. Shu dorilar sepsiz ko'chat любой payt, istagan paytingizda rivojlanib ketaveradi. Hech qanday yo'qotish bo'lmaydi, потеря bo'lmaydi. Потеря bo'lsa to'laymiz, bizda garantiya bor. Потеря ga yana kamiga 5% dan 20% gacha qo'shamiz. Narxlarimiz ham qimmat emas. Tagiga ma'lumotlar ichiga qo'shib qo'yamiz narxlarni. Bemalol kirib ko'rishlaringiz mumkin. Telefon qilinglar. Tunu kun xizmatingizdamiz.